Teraman raqaming negadir band. Kulaman, lekin yuragimda dard. Olaman ishonchimga yana pand. Bu manga nima munosabat? Sanga gap yo'q deyman u, ammo san sabab mani boshimda muammo. San asabimga tegmagin hommi. San bo'lmas, sen boshqasi bor. Nega keldingiz? Jahlingiz chiqyaptimi? Balki rashkam qilayotgandirsiz, a? To'g'risini ayting. Afsuslanmaysiz. Endi yo'q. San bilan yaqindan tanishib oldik. O'zing boshlagan o'yinda o'zing yutqizding, kichkintoy. Ukam, aytdim u bunaqa qizlar sinovdan o'ta olmaydi deb. Ha. Bo'ldi, esingdan chiqar u qizni. Sanlarni qo'lingda o'yinchoq bo'ldimmi? Ha? Odammisan san, a? Borgan sari bildim seni, balki xatomanda hech aybladim seni. Borgan sari bildim seni, balki xato senda, lek ayblading mani. Bo'ldi xato, bu man uchun bir dars. Ishontirma yolg'onlaringga, bas. Urinma, oqlama o'zingni, aldama ketgani tuyg'ularga dars. Ne endi meni eshitmayapsiz? Aslida man